Xayr 2025, assalomu alaykum 2026 deb boshlasak ham bo'ladi. Hammanglarga xayrli kun jigarlar, hammanglarga zo'r kayfiyat, yaxshi bola YouTube kanalimga xush kelibsizlar. Bugun menda xursandchilik. Endi uyg'onganman, issiq choylardan techolib. Xullas jigarlar, men engilikni tez aytaman sizlarga, ichinglarni qizdirib o'tirmayman. Xullas men o'zimga yangi xotin oldim. Tabriklab qo'yinglar. Yangi xotin deganda erkak kishini eng yaxshi ko'rgan xotini va sodiq yonida har doim turib tark etmaydigan xotini bu uni yaxshi ko'rib haydaydigan toychog'i bo'ladi. 2025-yilda sizlar bilan birgalikda juda ham ko'p narsalarni amalga oshirdik, juda ham katta proyektlar, O'zbekistonda balki O'rta Osiyoda bo'lmagan shoularni amalga oshirdik. Bitta insonni millioner bo'lishiga sababchi bo'ldik. Sizlar ham bunga sababchisizlar, chunki bizani qo'llab-quvvatlab turdinglar. Rever ham shouda bir kishi, Surxondaryolik ukamiz 500 million so'mni qo'lga kiritdi. Bu endi nerealniy pul, endi men uchun ham, ular uchun ham. Xullas ularni tabriklayman. Bugungi kunimiz sizlar uchun ham, men uchun ham muhim kun. Chunki aytganimdek, bugun yoshlikdan orzu qilgan, hammanglar buni mashinani masalanga olmoqchi bo'lgansizlar. Dodanglar, adanglar, amaqinglar, ukanglar, xullas hamma bu mashinani olish istagida bo'lgan. O'sha mashinani mana bugun men, bugun emas, ancha oldin bir hafta oldin yetib keldi. Oldim va xursandchiligim hozir ichimga sig'mayapti. O'shaning uchun ham hozir men sizlarga video qo'yaman. O'shaning uchun ham qo'llab-quvvatlab turinglar bizning YouTube kanalimizga, yaxshi bola YouTube kanaliga hoziroq obuna bo'lib, like, kommentlarni ayamasdan tashlab tashlasanglar, xursand bo'lamiz. Bu hozirgi paytda такой legendalardan bittasi Porsche ekan. Uni osmondan ham tashlatdi, yoqib ham ko'rdi, ustidan otam sakratdi. Xullas o'zini mehnatini juda bir boshqacha o'ta bo'ldi, juda ham yaxshi foydaga olib kirdi. Bir mehnatkash, barakali moshina bo'lib keldi va yangi moshina men xuddi shunaqa sanga qarab aytaman. Agar meni haqiqatan ham eshitayotgan bo'lsang, sani ham oyoqlaring barakali rizqli kelsin va sani ham Xudo xolasa O'zbekiston emas, balki butun O'rta Osiyoga tanitaman. Mana shu narsa esingda tursin. Bu esa uchta uchtani oilasi uchun qadrdon bo'lgan mani ikkinchi avtomobilim Gentra avtomobili. Легендарный katta bolalarniki. Buni ham butun O'zbekistonda katta bola bo'lishiga sizlar bilan biz sabab bo'lganmiz, narxlar ko'tarilib ketishiga ham sabab bo'lganmiz. Kimdirlar xursand bo'lgan, kimdirlar bu narsadan xafa bo'lgan. Bugun xursandchilik videoni oxirida sizlar bilan qanaqa mashina olganimni, uni qayerdan olib keltirganimni, necha pulga olganimni, hammasini videoni oxirigacha ko'rsanglar birgalikda ko'ramiz. Va bugun videomizni ham emotsiyali, ham qitmirchili, azartniy video bo'ladi. Bu narsaga oldindan kafolat beraman, chunki bundan oldingi videolarimizda ham gapirgan gaplarga javob berganman. Xullas bugun bolalarni chaqiraman. Men o'tgan safar mashina tashlab yuborganimizda og'aynilarim keluvdi. Shu bolalarni yana chaqirib cho'chitmoqchiman. Hozir короче vahima qilaman. Hoppa! Makvin, Makvin, mani kechir. Sandan ham zo'ri chiqib qoldi. Nima deysan? Zo'rdan zo'r chiqadi. Endi biza bolalarga qilishimiz kerak mana bitta hozir. Birinchi navbatda kimga qilamiz? Jahonga qilamiz, Jahonga. Story qo'yib Instagramga. O'shani ko'rib olinglar. Ketdi mana hozir Jahonga qilamiz. Video vizit qilamiz hammasiga borib. Blogerlar любой время onlayn bo'ladi. Shuni bilib olinglar, bo'ldi. Blogerlar har doim onlayn turgan bo'ladi, har doim aloqada bo'ladi. Bo'ldi, ketdi aytdim sizlarga. Men o'tgan safar bolalarni ozgina подводить qilganman. Qanaqa подводить qilganman? Videoni qo'yganman. Ana mashina tepadan tashlab yuborganmiz. Keyin Dubayga ketib yuborganman. Endi aylanishga ketganman-da. Dubayga ketsam, bolalarni chaqirishibdi-da, ozgina muammo nimadirlar deyishibdi, lekin hammasini kelib hal qilib, решать qilib ketdim. Bizni to'g'ri joyda to'g'ri bo'lamiz. Cho'ta jahon olmayapti-yu. Nimaga olmayapti? Hozir vali, vali, valini, vali, vali. O'tgan safar kelmagan, uxlab qolgan shu mashinani tashlab yuborganimda chichqoq. Mana valiga ham гудок ketadi. Aytdim, blogerlar, sahib vali kim uchun aytgan bo'lsanglar. Tere do'stim bor. Tere kimga kerak? Mana Jahon endi ketidan qo'yapti. Vali olmayapti. Qani bundoq qilaylikchi, Jahon qaytib qildi. Biz ular bilan maktab yoshlikdan birga katta bo'lganmiz. Assalomu alaykum. Nima gap, Dili, yaxshimisan? Siz do'stim? Siz do'stim? Assalomu alaykum. Ustingizdanmi? Nima gap? Ishxonadamisan? Ha, ishxonada edim. Qayerdasan o'zing? Hozir bitta ish bilan xursandchilik bo'ldi do'stim. Xursandchilik? Navarali bo'ldingiz amaki. Anaqami, yana intriga boshlading deyman. Yo'q. O'rtoq lokatsiya tashlayman keyin. Xursandchilik kunimda yonimda turlaring, jigar. Bo'ldi, baqirma, hozir boraman, tasha. Bo'pti, lokatsiya tashlayman. Ana Jahon yes, Jahon yes. Vali boru, shu anaqada hayotda boru. Shu beg'am boru, ha deb yozib yuboribdi. Men unga video viz qo'yaman, o'rtoq tinchlikmi deb qilmaydi boru. Kibrlanganmisan, Saxiyev? Unaqa bola bo'lmalaring. Ancha uxlayapti-da bu. O, tinchmisan? Endi turdingmi? Bashara eshib ketibdi, o'rtoq. Anaqasiga endi turaman, ko'rmayapsan ko'chada mana inson. O'rtoq, lokatsiya tashlayman. PPP bo'lgansan bular. Bilasanmi? Esimda, avariya bo'lgan paytlarimni eslatyapti endi. Yaxshimi shu? Yaxshi kunlar eslaylik, basharangni ko'rsat. Mana, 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 salomat. O'rta lokatsiya tashlayman, iltimos. Bitta tema bor, shunda bolalar ozgina помогать qilyapti. Qatta ukam? Oh, vali, Insobat, Insobat резидентский. Американский посольство. Американский пирог. Qatta sasi kelur. O'rtoq kelgan, bitta tema bor, shunda bolalar tashlayapti ozgina problema. Sen tashiysanmi lokatsiya? Ha, mana o'sha yerga iltimos o'rtoq, поддержка. Qo'yib bolalar ozgina sakrab qo'ydi-da. Man bilan borish kerak. Voy бля, Ahrorga hozir qilmoqchi edi. Ahror ham shu yerda ekan, deganlar, Ahror ham shu yerda. Tinchmisan, Ahror? Rahmat, o'zing yaxshimisan, charchamayapsan? Чётки. Bitta tema bor edi, shundoq. Man sani temalaringga bormayman deb o'zimga o'zim va'da berganman. O'tgan safar ichib bergansan temanglar manga. To'g'riga surib, bizani yomon holatga qo'yib, o'shandan beri bormayman, bolalarga aytganman, bormalaring. O'rtoq, Proyekt chaqirsa bormalaring. Bu ishlarsiz emas, dacha oxirgi dacha demayapman. Dachadan tashlab ketdik bizani o'zimiz. O'rtoq, men yoningdaman, hali bo'vrem yoningdaman, yoningdaman. Ishon, bilasan-ku. Yo, eslataymi mani? Kadr, kadr turganda eslatmay qo'ysangchi. O'sha qiyin paytlaringda yoningda turganman, o'rtoq. Hozir kadr turibdimi? Ha, mana ham bitta GoPro turibdi, ham bitta operator akamiz turibdi. Mana. Astava qolsam olganlaringni. Endi gaplashamiz, короче. Haqiqatni aytaman, o'lasanlar xotinlaringdan, ishon. Endi lokatsiya tezroq tashlab. Bo'pti, o'rtoq, ko'rishamiz. Rahmat. Kellaring kelmasalaring, yo'q, yo'q. Nechiga hozirmi? Hozir, hozir, прям hozir, o'rtoq. Abdi ham bormoqchi ekan. Boraveraylikmi? Ha, женский auditoriya kerak emas ekan. Abdi ham kelaman. Chechenka. Ko'rishamiz tezroq kel. Tezroq, tezroq. Bo'ldi, bolalar kelyapti. Ularni oldinda qo'rquv kutmayapti. Undan uni qo'rqitib, cho'chitib o'tirmayman. Buni bilasizlar, men ularni chaqirib olaman. Chaqirib olgandan keyin o'zim bilaman nima qilish. Xorbek, ya yaxshimisiz uka? Shu yerga o'zi qandoqsiz? Rahmat, rahmat. Tanidim, tanidim. Olamiz. Qibraylik bola, yangi toycha oldim, yangi toycha. O'sha oldiga ketyapman. Bosing gazini. Rahmat. He, boringligiga shukur, mana shunaqa yo'llarda so'rashib, gaplashib, kayfiyatlarni ko'tarib turasizlar. Mana o'sha Siroj telefon qilyapti. Siroj! Ha, yurdik, anaqa keptimi, konteynerda turibdimi, nima bo'libdi? Manga ruxsat berishmadi ochib ko'rishga lekin. Yo'q, Ha, nima qilish, shtampini o'zingiz uzishingiz kerak ekan, ha? Bolalar kelyaptimi? Ha, kelyapti, kelyapti. Oyoq qo'li qaltiraydigan qilib qo'yamiz. Hozir nimalar toyingizdan tushirib, bu yoqqa olishdi, tayyor turibdi. Va kecha ochamiz, xudo xohlasa inshaalloh. Tamom, mana keldik biz. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Qani joninglar sog'mi? Yangi yillar muborak bo'lsin. Charchamayapsizlarmi? Rangini o'zgartiribsiz, olib tashlaysizmi yoki? Ha, olib tashladim, olib tashladim aka. Yangi, yangi mashinam shu yerda, xudo xohlasa. Yangi olib qo'yaman. Hali hech kim bilmaydimi? Ha, o'sha videosini olamiz-da. Qo'linglar, qo'linglar. Yuztali, yuztali. Nasib qilsin bizga ham. Iloyim aytganingiz kelsin. Biza keldi. Asalimni, tochog'imni oldiga keldi. Novotimni, shakarimni oldiga keldi. Voy keldi. Yetib keldi, yetib keldi. Oppa! Mehmonlarimiz kelishdi. Ha, bolalar, ey. Vahima. Vahima qilish kerak emas, vahima qilaylik. Vahima qilding-da hozir. Ya'ni bekorga vahima qilmadim. Oldin mikrofonlarni taqib olinglar. Mikrofonlarni taqib olinglar. Man sizlarni, короче, mana shu qarshilikda turgan qimmatbaho toychani oldiga chaqirgan. Topish kerakmi? Nimaligini? Topinglar bitta Mers. qaysi modelligini. Mers. Bizadan ham bekitishini qarang, mana. Tashlaylar! Короче, bolalar, bu narsa man sizlarga mana подсказка beraman. Подсказка lar ko'p. Ustimda mana shu qizil kiyimimda ham uni подсказка si bor. 91. 91. Mana 90. eslatib eslatyapti sizlarga. Porsche 911 da. Может. Lekin Посадка si kichkina-yu. To'xta. Yoki 91-yil chiqqan mashina. Qaysi Hozir aytyapti, chuqurroq o'ylash kerak. Chuqurroq, ha. Короче, bola, bu narsani bor yoshligimizda ham bormi, opa dodasi bormi, amakisi bormi, jiyanlar bormi? Hammani xursand qiladigan mashina dedi o'sha. Mana Ishlatilmagan bu mashina proyektlaringda chiqarib ishlatilmagan. Xullas, bugun sizlarni ozgina chuv tushirmoqchiman. Bilaman, aytmagan. Qo'rqib ketdim, orqada nimani qichir-qichir bo'lsa. Tashlaylar! Tashladi! Blogerlar kamayadi. Hayotda bilasizlar, oddiylik baribir har doim yutib chiqadi. Oddiylikda halovat bor. Oddiylikda. Hozir sizlar bilan bu mashinani ochamiz. Lekin nimaga aynan bu mashinani men tanlaganimni keyin sizlarga aytaman. Kelinglar, atrofini ozgina Ushlab ko'rsam bo'ladimi? ushlash mumkin emas, ushlash mumkin emas. Ushlasam bilasan bitta davomini. Yo'q, o'rta bu narsa men aytolmadim. Bu mana shu turgan narsa bizani shunchaki ko'zimiz oldimizga qo'yilgan maket bo'lishi ham mumkin. Kartondan Balki bo'lishadi. intriga uchundir qo'yib qo'ygandirman. Bu yerda men bilaman nima mashinaligini. Ruchkasini qara, ruchkasi uzun. Rolls Royce. Metr yonidagi kim edi? Mo'ylovli brat. Ana McQueenning mo'ylovli bor edi. O'sha boya jahon aytdi-yu, Nima edi o'sha? Aston Hort. Yo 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 Hudsonmi? Hudsonmidi? Ha, ha, o'sha edi, o'sha edi, o'sha edi. Ha, mana ruchkasidan bilaman, o'rtoq. Bo'ldi, og'zini eshit. Ha, o'sha Ovozdan nimani ovoz bilasan? boyi ovozini beryapti. Shumka qilingan nima deydi? Og'ir odamlarning Bitta ovozi. boycha kulgi qilgan. Yo yo yo. Ha, o'sha, o'sha, o'sha. O'sha boylar haydaydigan. Qilib qo'ydi. Uydagilarga aytish mumkin emas lekin bu. Bo'ldi. Manga yetishyapti o'zi. Kamardan Ahvolboy maket emasligi bilindi. Ne maket emas, ha. Da, maket emas ekan. Yo'q, bunaqa katta maket yasash ham qiyin bo'ladi. Ya bu mashinani bu yerga qo'yishimdan maqsad video davomida bilib olasizlar. Demak, hamma o'zini taxminini Ha, aytib bo'ldi, bo'ldi. to'g'rimi? Hammada bitta taxmin. Menda ham bitta taxmin. Taxmin? Rolls Royce. 100%. Rolls Royce, Rolls Royce. Mashina anaqa to'yga chiqadi Da, dedi, da. o'shandan bildim. Yo, o'zi to'yga chiqishmas, maket turibdi. Yo, endi uni aldoqchi dedi-ku, keyin Bizani to'yga degandan O'zbekistonimizda faqat Rolls Royce to'yga chiqadi. Boshqa joylarda такой klassический pantov yo bu yoq taymalar yo'q. Bitta mashin bormi hali? Endi bu originali bo'lishi ham mumkin-da. Voy, Просто kutib olishganmidi bu? voy. Yaxshi. Smuli, bular bor-ku, aytdi-ku, sizlarni Ikkita chalg'itaman. unda varianti, bittasi Rolls Royce, bittasi 911. Da, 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 911 Porsche. da. Ha, ichida 911 bo'lsa Mana shu kerak. konteynerga sig'adi lekin u. Xullas bu narsani menga katta anaqasi ahamiyati bor hozir. Hozir ochishimda. Bu bunga bog'liq. Bunga Qara, bog'liq bitta emas. narsa ham borda, Rolls Royce kompaniyasi, BMW kompaniya Rolls Royce'ni motoridagi hamma narsani qilib beradi. Bu yo shunaqa qilib BMW olgan yoki Ha. yoki shuni endi bilmayman, o'zim Qanaqa o'ylading? Mana bunaqasi. Yo, endi bu ham shunaqa o'ylagan bo'lsa mandaki demoqchiman. Agar shunaqa bo'lib chiqadi, agar bu Rolls Royce'ni ichidagi shu oilasiga mansub kompaniya bo'lsa, bu BMW bo'ladi. Ya bitta narsani oldindan aytib ketaman. Sizlar hozir yangi toychog'im bilan sizlar ham bitta test qilib ko'rasizlar. Sizlarga beraman. Yaxshi. И yana bitta Bo'ladi, qo'shimcha bo'ladi. qilib o'tib ketaman. Rolls Royce'ni bitta oilasiga mansub yana bitta kompaniya bor, bu Ferrari. Shunaqa. Rolls Royce. Ha, Men mashinalarni yaxshi tushunaman. Qara, sen xohlaganingni. Qara, Rolls Royce yana bittadan Mercedes nima? Yo'q, yo'q. Bir konkurenti Mercedes. Yo'q, konkurent emas, oilasi bo'ladi-da, ularni ham mana bo'ladi-ku. Balonim ishlaydi. Masalan, mana o'zimiz sohani olsak, mana bloger vaynerlar bo'ladi, bloger sotsial rolik oladigan bo'ladi. O'shanaqa oilaga mansub bular bitta Ferrari bilan. И Rolls Royce Ferrari bilan. Tushundim, Bo'ldi, ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Короче, Do'stani. Tayyormisizlar bolalar? Ochinglar! Rolls Royce. Rangini qaranglar buni, qop-qora. Rolls Royce. Nima deyapti? 2019-18 yili. To'g'ri topdim. 91-yilmi? Yo'q, yo'q, 91 emas. Bu 91 ekan. Kirib ketadimi hozir tortsam? Ha, 14 mingga tushasan. Kiradimi? Biror mashinalar yaxshi tushunib. Yo'q, yo'q, kirib ketish kerak, o'g'irlamaslik uchun. Ketasan, o'rtoq. Yili 2000 Yo, mana buni nima uchun chiqarishgan shuni ham ma'lumot. O'tirishing uchun o'rtoq. Tasavvur qolman lekin. Men ham sizlarni qiynamayman, jigarlar sizlarga ham intriga bermayman. Yangi olgan mashinam Rolls Royce emas, lekin Rolls Royce'ga juda ham aloqasi bor va Rolls Royce'ni nimaga men bu yoqqa olib kelib qo'yganimni hozir yangi mashinamni ochgandan keyin ko'rasizlar. Undan oldin esa sizlarni ko'zinglarni ozgina yumib qo'yamiz. Ay, bir Bilay, qo'ysangchi, bor yo'q. ishongan. Oy. Beket, beket, beket. Abdi, Man qo'limni qo'limni bekitib kirasanmi o'zing? Man o'rta san taqqin, san taqqin ol, men o'zim qo'lim. Mana bunga nechi? Mana buni taqib qol o'rtoq. Taq, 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 taq. Qaramaysanmi, axir? Nimaniki? Axir hozir o'yin qiladi, qarab. Yo'llar, qo'linglarni ushlab olinglar, qo'linglarni og'ayni olinglar. Voy. Voy, voy, jinnimisan sen? To'xta, mana bitta nimadir, mana bakovoymi? Hayotda og'ayni bo'lmasanglar, og'ayni bo'linglar bilan. O'tir. Kim kimda sossa hozir niyajdan hamma bitta bitta dab dab uxladi, uyg'ondik, qanaqa ostrovdamiz. Mana bu nima bu? Bo'ldi, bo'ldi, chotki, mana shu yerda turinglar mana. Mana bu nima o'rtoq? Chotki, qo'linglarni ushlanglar mana. Qo'linglarni ushlanglar. Voy, su gi. Hozir, короче, bolalarni Gi. pishiraman hozir. Aytma, ichimga. Va nihoyat men kutgan daqiqalar yetib keldi. Mana shu konteyner ichida Toychoq уже bo'kiraveryapti. Are you ready? Are you ready? Tommy Jerry. Hasıl, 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 hasıl. Mana mana toychog'im. Ovozini eshityapsizlarmi ovozini? Ha! Tayyormisizlar? Ha! 1 2 3 ochinglar. Yo'q, yo'q. Man yaqinroq keldim. Voy, diling lekin. Yorib lekin. Borib ko'rsak bo'ladimi? Ya hali mumkin emas. Men sizlarga aytdimmi, bekorga 91 kiyib olmaganman, yetmaganiga 2023, 24, 25, 22 xullas 3-4 yil davomida YouTube platformasini, короче, portlatgan mashina. Shunaqa, shunaqa. Legenda mashina Tan olish tanlabsan. kerak, tan olish kerak. Ana endi marhamat, kelinglar. Kelinglar, Ha, kelinglar. kiramiz, ko'tarmaysanmi Hammasi tepaga? yozib qo'ygan, dilingni yozib qo'ygan. Kiravringlar, yo. Yo'q, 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 yo'q. Ochma, cho'tga xotin. Yo'q, man. Yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Kirayman, kirayman. Yo'q. Xotin. Ko'taradi bu. Egamni ko'tarsa Ko'taraveradi bunga farqi yo'q. Shona ketaveradi ekan. Yur. Ha, yosh bola. Yo'q, yo'q. Yosh bola bo'lmasa. Yo'q. Ke, ke, menga To'xta, o'tir. Qarama, qarama. Qara, mani kichkina. Eshitgan, mani eshitgan. Yur, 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 yur. Menga ishon. Mani eshitgan. Menga ishon, yur. Menga ishon. Nima cho'chiysan? Yo'q, yo'q, mani fobiyam bor. O'rtoq fobiya qo'ysin. Xavotir olma, ichkarida video olamiz bo'ldi. Turist qilmang, ha? Kirmayman. O'rtoq, vahima. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, vahimalik narsa bo'lmaydi, javob. Yo'q, yo'q, mani Yo'qotamiz fobiyani. Yo'q, fobiyam bor mani ichkarida. Yo'qotamiz. Kira olmayman. Qo'rqqan uzilsin bo'ldi. Ketdi, ketdi, ketdi. Ketdi, ketdi. Yur. Ko'tarmay tur ichkarida o'ynab Ketdi. Ha, o'ynab berishgan. Ko'tarmaydi, ko'tarmaydi. Nega ko'taradi? Bo'pti, mana, mana eshit, mana eshitinglar, mana eshit. Короче, kel, hop, gap. Nima qilib qo'ygansiz? Keyin Bilmaydi deyaptilar ko'targanda. Aha, eshitgan? O'rtoq mana agar, mana aytyapman, tema qilamiz, ichkari kirib video olamiz, bo'ldi. Men любой shartingni bajaraman mana. Men любой shartingni bajaraman mana keyin. Ko'tarilasanmi? Ha. Mani fobiyam bor qorong'i joyda. Qo'rqaman, turolmayman hozir. Tuyasi, jinniroqmisan? Baribir ham. Kelgin, kelgin, Keling, keling, aka, hammamiz kiryapmiz. Chiqon, duh. Yevring. Tor joydan Cho'chima qo'rqaman. yurgan o'rtoq. Torlardan tor joydan qo'rqaman. Yurgan, yurgan. Ko'tarmaydimi? Ko'tarmaydi. Ha, ko'tarmaydi. Kel, kel, kel. Endi sen men kirdimmi? Diling shart bajaradi, diling mujik. Ha, Давайте, давайте, пацанlar. O'rtoq. Сука, cho'chima, cho'chima u. Ha, блядь, мужик. Ya, o'ylab beraman. Kel, o'rtoq, man kelgan, o'tirjam bo'lasan, o'rtoq. Shu narsa kerakmidi menga? Kelmayman boshqa proyektlaringga. Короче, biz hozir sizlar bilan birga osmonga ko'tarilamiz o'sha gap. Bitta chust qilaylik, osmondan qarab bo'ladi. Shular bilan. Nimaga bunaqa qilaman? Men har safar osmon ko'taraman, o'rtoq. Sababini aytib ketay, yo sababini aytaymi? Aytsin, aytsin, aytsin. Sababi men mashina ham o'sha osmonga ko'tarilib bir yulduz bo'lib ketsin. Ey, ey, ey. Mashina yuryapti-yu. Mashina yurib ketyapti. Ya, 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 vohma qilma, qo'y. Yuragim Актёрский ga variant emas hozir. Uy, ko'p ko'taryapti, ancha. Yo, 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 mana, mana, isho. Lift, lift, o'rtoq, lift. Yuryapti lekin, mashina yuryapti. Ya, normal. Hozir bizlar nima deb o'ylaysiz? Taxminan hozir общий kadr ko'rsatishadi, qanchalik osmonda turganimizni. Men yaxshi farqi, tezroq Yo, yo, ko'tarilib. Eng qiz 50 emas, 50 emas. Voy, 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 bile. Eng qizig'ini aytaymi? Sizlar o'rtoq. O'rtoq. Qo'ynayapti. Mabodo tushib ketadigan bo'lsa, bundoq tepaga otinglar o'zinglarni. Mana shu qadrlar. Siroj bola tushiring. Sakrab qolish kerak. Mana Bo'ldi, tushiravering, tushiravering, bo'ldi, yetadi. Просто o'zimdan osmonda his qilib ko'rdim. Ey, Ya bu men o'zimni traditsiyam. O'rtoq, qara. Maraz. Yerga tushdi, yerga tushdi, yerga tushdi. Musht tegadi, keyin tushamiz. Bo'ldi, mana yerdamiz, vahima qilishadi. Ketdi. Xush kelibsizlar. Yerimiz, osmonimiz musaffo bo'lsin. To'xta endi. Sen boya ko'tarmayman deding-ku menga chiqayotganda. Shart etasan agar ko'tarsam deding, ha? O'rtoq, men любой shartlaringni bajaraman, hammasi tugadi emas. Endi boshlandi hammasi. Aha, men aytaman lekin shart. Bo'ldi, bo'ldi. Farqi yo'q, ha? Любой, любой, любой кипиш ga, любой shartga. Давай, давайте. To'g'risi, bu mashinani olishimdan maqsad mana shu oddiylikdan, ana shu, короче, eng zo'ri bo'lish. Bu qanaqa bo'ladi? Короче, 500 dollarlik mashinadan 500 ming dollarlik mashina yasamoqchiman. Ha, buni yasaysan. Rostdan. Ya qissa. 500 ming dollarlik. Jigulidan Rolls Royce yasamoqchiman. Nimasi qoladi? Qolib qoladimi? Endi holatini keyin ko'ramiz. 20 ming ketadimi, 30 ming dollar ketadimi, 50 ming dollar ketadimi? Xullas, mana shu Jigulidan mana shu Rolls Royce, mana shu klassikani qimmat pafsi beradigan mashina yasash. Nima deysizlar, qo'limdan keladimi yoki imkoni bormi? O'zi kuzovini qaranglar, o'xshaydi hamda, ha. Oldi. Reshotkasi. Bunaqasi faqat. Bunaqasi. Qaranglar, yili eski, mashinada to'g'ri, bir ikkita joylari kraska, praska, salonlari, ayniqsa bitta salonni ko'rsanglar, saloni ham chirib yotibdi-da. Hamma yog'ini o'tiydi, salonlari bilan, diskalari bilan. Короче, yonib yubormoqchiman. Qilinadigan ishlar ko'p. O'shaning uchun ham Mana emblemasini qilgin Abdi uchun. Uni emblemasini ham, ichidagi, короче, salonlari bormi, ust ko'rinishini hammasini Rolls Royce qilmoqchiman. O'shaning uchun ham mana shu O'zbekistonimizda bor shunaqa ustalar, yorib yuboradigan ustalar. Kommentariyada kim bo'lsa, o'sha yaqin insoninglar bo'lsa, yozib qoldiringlar. Biz o'sha insonlarni Xudo xohlasa ko'klarga ko'taramiz. Qilayotgan ishlarini butun O'zbekistonga ko'rsatamiz. Xullas, Bera olmayman degani kerak-da sanga. Bera olmayman. Birgalikda qilamiz. Sani shouingni ko'rdik, qanaqa ustalar borligini, zo'r qilib qilishdi. Menimcha buni ham zo'r qilib qilib berishadi, Xudo xohlasa. Kraska qilish boshqa, bo'yash boshqa, yopishtirish boshqa. 100%. Mana buni o'zgartirish boshqa. U Ancha Endi ish, lekin uni qilgan oson ish odam- emas-da bu. Buni ham qiladi, lekin Uning haus qila oladi deb o'ylayman. Bilmadim, no, bilmadim. Men o'sha Ya ya ya, avtovitsin. Avtovitsin. Pauza shularni ko'rib. Lekin men mana Instagramda kuzatdim, bitta insonlar bor ekan, lekin men hali ularga aloqaga chiqmadim, balki bizga aloqaga chiqib qolishar o'sha insonlar. O'shalar haqiqatdan ham O'zbekistondagi mana shu o'sha Dilshod aka qilgan mashinalarni ham ko'p proyektini o'sha odamlar qilgan ekan. Короче, o'sha insonlar O'zbekistondagi нереальный narsalarni amalga oshira olar ekan. Rolls Royce 1900 nechinchidir yillarini hozirgi bashara qilib, o'sha insonlar bor, lekin hali biz ularga aloqaga chiqmadik. Balki agar bizlarni ko'rib turgan bo'lsangiz, biz siz bilan hamkorlikda ishlashimiz mumkin va Xudo xohlasa butun O'zbekistonga, balki O'rta Osiyoga mashhur bo'ladigan SNGdan ham Jigulini- chiqishi mumkin. Qozog'istonda ham zo'r qilishyapti. Og'alarim, на связи, Qozog'iston, Olmaota, Qirg'iziston, Tojikiston, на связи, biz aloqadamiz. Xullas, mana shu mashinada qimmatbaho 500 ming dollarlik mashinaga aylantirmoqchiman, xullas mashina. Menga ishoninglar, mana shu bu narsani sizlar bilan birga amalga oshirganman, undan keyin amalga oshiramiz, Xudo xohlasa. 500 dollarga oldim mashinani, xullas. Qayerdan anaqadan O'liksan. O'likiston emas. Bo'ldi, xo'p. Ya'ni bitta tegini ko'rib beringlar, bitta haydab beringlar. Qani kimni esda qolgan, ha? Let's go, let's go. Abdurahim, давайте, Abdurahim. Abdurahim, hayda. Yonida juda qimmat mashina. Baribir anaqa qilarkan. Abdurahim, go. Ikki ikki sizlar komandasizlar. Sizlar kelinglar bitta komanda, aholi bitta komanda. Короче, hozir mana konteynerni boshidan start, ani Cobalt oldiga borib, orqaga задний qaytish kerak. Kim birinchi sekund bo'yicha tez kelsa, o'sha odamga ikkita odamga gref mandan. Oldiga borib, Vali bilan alishib, Vali orqa machasi qaytadi. Voy, бля. O'shanda ikki kishi qarang. Bellashamiz. Ya ya ya, bitta odam bo'lishi Bitta kerak. odam E, men mexanik haydash bilmaydiganlar ham bor ekan oramizda. Yo'q, mexanika bilaman. Ha, men ham haydamaganman. Ya, mana eshitadi. Bo'lmasa oldiga o'tib olasan. Задний ga o'tirar, задний четкий. Давай. Задний, ha. Ketdi, let's go. Ketdi, yuringlar. Bo'ldi, bo'ldi, pishdi. Qarash, kim birinchi kelsa uzun mandan. Yormisanlar? Задний. Ey, sirtlar! Sen, короче, keta olmaydi, keyin qo'yib yuborasan. Ketadimi hozir? Короче, bular alishib oldi. Bal oldiga haydaydi, Abdi orqaga haydaydi. Ketdi. Voy, bilaman, bu cho'zilmayapti-yu, do'stim. Yo, repetitsiya mumkin emas, o'rtoq. Yo'q, men bir marta ham o'tirib Voy, ko'rmadim. sizniki qanday cho'ziladi? Cho'zilmaydi, majburlab tiq. O jinnimisan? Siz ham sig'maydi. Tiq, tiq, tiq. O sizni sig'maydi. Foydasi yo'q, tiq, tiq, tiq. O sen ham o'rtoq sig'maydi mana bunaqa. Sig'yapsan, sig'yapsan, чётко yarashdi. Tayyormisan, o'rtoq? 1, 2, 3, start. Bos, bos, bos. Reshotka urib ketmang. O'rtoq, stop bos, stop bos. Bo'l, bo'l, yetar. Ma, ma, ma. Hayda o'rtoq. Давай! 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 Давай, qaydur! Chiziqdan o'tish kerak, chiziqdan o'tish kerak. Stop. Gap yo'q. 29.93. Yaxshi, yaxshi. Tabriklaymiz. Formula Stullar ko'rdingmi? Surdimmi? Zanga. Yo'q, bu gaz. Bu sepleni birga urib, Ana endi ikkinchi komanda, uni ham короче 30 sekundda voqlik kelsa yutadi. Mana mana 30 sekund. 29.93. Ikkinchi komanda tayyormisizlar? 1 2 3. Voy! bo'ldi, bo'ldi, tormoz, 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 tormoz. Voy! Voy da. May, may, shu. Qoch, qoch, 20 sekund. 21. Yutdilar! Sizlar ham o'sha yerga borib qaytdinglar. Ikkita tormoz izi turibdan aytdi. Vazirlar, Rahmat, rahmat. Rahmat. Kecha bordinglar, o'tdimi? Rahmat. Победа. Haqiqiy ujin egalari Necha topildi. minut? 26. 23 sekund. Ancha ekan, ancha, ancha. 1 minut ham emas. Birinchi bitta tema bor. Bitta temani hal qilaylik bo'ldi, o'rtoq. Hop, давай. Mana shu mashinaga mana qara. Oddilaymaydigan nomer turibdi. Mana shunga necha nomer yarashadi? Bitta-bitta fikringlar. Rolls Royce bo'lgandan keyin taqiladi. 001. 001. Yangi harfli chiqadi-ku, o'sha harfli taqish kerak. 007. Bu 7 mi? Nechi bu? Jiguli nechi? 7 007. 0.70, 0.70 chiroyli tushsa kerak. Ikkita yonida 0. Bo'pti, hozir mana shu yerda o'zida, shu yerda o'zida avtoraqam Toshkentga qilaman hozir. Avtoraqam Toshkentni yaxshi bilasan. Ha, Oybek. Hamma mashinamizga Hamma biladi. nomerli, hamma biladi, to'g'ri. Короче, mana shu mashinaga qanaqa nomer qilib bera oladi mana shu jonli bitta so'ray, menga karlab tashlaganlar. Undan oldin ham karlab gaplariga javob berganlar. Hozir ham ko'ramiz. Oybek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Besta qilmadim aka. Qanday bo'ldingiz? Aka, men YouTube'ga video otdim hozir. Ha, ha. Bolalarni oldi karilladim. Hop, aka. Avtoraqam Toshkentdagi Oybek akam, короче, dedim, yangi mashina olsam, nomerni itini qilib beraman. Porsche Taycandagi nomeringiz xoli bo'lib qoladi deb aytuvdi. O'shanga yangi mashina oldim, Jiguli oldim, lekin xudo xolasa uni Rolls Royce qilaman men, aka. O'shanga necha nomer yarashadi, necha nomer qilib berasiz, aka? Aka, biza qilib beradigan nomer opa dodasi bo'ladi. Oybek aka, IT deb yozib bera olasizmi nomerga? IT deb. Nomeri IT deb yozib bera olasizmi? Ya, ya, aka, o'shaga nomerni ko'rasiz. Respublika bo'yicha bunaqasi yo'q deb oladi. Hozir Hozir S bu. Hozir aytaymiz, pip qo'yib yuboramiz, bo'pti. Necha olib berasiz aka mana shu Jiguliga? Bo'ladi, deb boshlaymiz. Yaxshi, yaxshi. Tashlama mani. Tashlama Oybek akam bor mani, tashlama. Xullas, avtoraqam Toshkent, akam, aka rahmat. Hamma eshitdi, faqat bolalar eshitdi, sizlar eshitmadinglar, lekin xudo xolasa, Taqilganini ko'rishadi. Qilib bera olmaysiz Oybek aka, qilib bera olmaysiz nomer aka. Ikkinchisini ayting. Kimdir olib qo'ysin-da. Endi aka, xudo xohlasa. Bo'ldi, hop, hop. Qilib bera olmaysiz, qilib bera olmaysiz aka, nomer Oybek aka. Sotib kimdir sotib olsa, o'rtadan chiqib katta pul berib sizni aldab. Sotib yuboring. 0.70 bo'ladi bu mashinaga. Men o'zim klient topib beraman. Oybek aka gapiga javob beradigan bola, o'shaning uchun avtoraqam Toshkent. Samimiy o'ziga rahmat Oybek aka, dush aloqadaman aka. Hop, aka, charchab. Xullas, avtoraqam Toshkentga murojaat qilsanglar, любой nomerni chiroyli qilib olib chiqib berishadi. Bolalar o'zi degan hamma mashinasiga taqqan, biz ham o'shandan taqamiz. Endi nima kim menga tashlayotdi videodan oldin любойga javob. 10 sekundmi? Yo'q, 10 sekund emas, mashinadan voqea. Sen 10 sekund deding, to'xta. Kadr Kadrda yo'q. Bor 10 sekund deding. Kadrda yo'q. Hamma eshitdi. Xullas, agar sen hozir borib kelishing 10 sekund bo'lmasa, biz senga ujun qilib beramiz. Bo'lsa agar. Bo'lsa. Bo'lmasa 10 hammamizga sekund. qilib berasiz. Bo'lmasa hammamizga qilib beramiz. Birdan qilib berasan, lekin hammaga. 10 sekund bo'lmasa. Bilmasan, nimaga 10 sekund deding? 12 desa bo'ladimi? Yo, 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 12 ham qila olmaydi. Esdi bu. Bu 2 esdi. 2 вообще hech narsa hal O'rtoq qilmaydi. поддержка 2. qilmaysizlarmi mana sizga по-братски? Давай deb turamiz. Давай, давай deb turamiz. 10 sekund. Давай. Bir, ikki, uch. Nechi, nechi, nechi? Ё-моё! Зато 11 bo'lmadi. Bo'l, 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 bo'l. Sekund ozgina o'tdi. 11 emasda baribir. 11 ga o'tmadi. Xullas, maza qildim to'g'risi bolalar. Man sizlar bilan har doim adrenalin his qilganman. Sizlar bilan yaqinligim uchun har safar chaqiraman. Boringlarga shukur, от души. Bizlar bilan birga bo'linglar. Xudo xolasa 500 dollarlik mashinani 500 million dollarlik mashinaga aylantirganimizda ham sizlarga birinchi reaksiyani albatta sizlarga ko'rsataman. Sizlar birinchi tomosha qilasizlar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa yaxshi bola YouTube kanalimizda bundan ham zo'r videolar chiqadi. Hamkorlar, homiylar, biz aloqadamiz. На связи. Xullas, серьезный proyektlar bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Biz shu yerdamiz. Bizlar bilan birga bo'linglar. Ketdimi ужин gami? Yo, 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 ужин emas. Shartim Мужик сказал, мужик сделал. Ha. Shart bor. Boya kirayotganda aytding-ku. Men любой shartingni bajaraman mana. Давай, давай, man Men boyatda beri o'ylab ketmay turibman. O'zi keta olmoqchi edim. Ha. Unga olaveraman. Bersinchi, давай. Beraveraman. Qani zo'r. Cho'tkisini ayt faqat. Ha, eshitinglar. Любой shartini. Mana zalga chiqib yuruvdi orada bir o'zini ko'rsatdi hammaga, to'g'rimi? Chiqmay ham qo'ydi. O'zi sportga qiziqasan, qaysi sportga, qaysi sportga qiziqasan? Yo'q, yo'q. Anavimi? Ne, Curling bor. Ishqalab ketaveradi. Qaysi? Ot turiga qiziqaman, hozir sport bo'yicha otga qiziqaman. И, короче, anaqa setkaga ham qiziqyapman, lekin ungacha baribir ozgina тренировка qilib ancha o'sish kerak. Endi biza boksga qiziqamiz hammamiz, to'g'risi. Boks yaxshi ko'radigan bolalarmiz. И tomosha qilib o'tirish juda ham maroqli bo'ladi. Endi shartim shunaqa, qara. Xullas, tog' topasan, Amirsoy bor, Chimyonlar bor. Qor bo'lishi Ha, kerak. qor bo'lsin. Hamma yog'imiz qor bo'lsin. O'rtaga ring qilasan. Ringda san boksyor bilan boks tushasan. Boks tushmaysan. Защита surasan, boksyor seni uradi. И boksyorni biza hal qilamiz kimligini. И sanga просто 15 kun vaqt beryapman. Oldindan aytyapman, san shu tayyorgarlik ko'rishing uchun морально. Eng qizig'ini aytaymi, bu yerda весовой kategoriya yo'q. Xohlasa Bahodir Jalolov tanlaymiz. Sandan 50 kilo baqir. Salla kelishib oldilar. Yo, nimadir Yo'q, yo'q, просто impor ketdi otib. Yordam beryapti og'ayni. Спортивный интерес. Shunday sanga просто 15 kun O'rtoq va kalta yedirsang, kayf qilasan. Osmondan Qara, men senga aytdim, yuragim yomon dedim. Sen olib chiqding mani. Men rozi bo'lib kirdim. Endi sen ham rozi bo'lishing kerak. O'chgan. Endi bilmadim. Oxirgi marta qachon kalta yegansan? Esingda yo'qmi? Shu esimda yo'q lekin. Bo'ldi, mana. 2 minut turib berasan стойка da. Просто dib dib urasan. Защита da turib berasan, Qattiq bo'ldi. urmaydi. O'rta, cho'chima. Men kalta yemaganman, yedirganman. O'rtoq nima? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketdi bu. Bo'ldi, короче, Ahror shartini qabul qildim. Tog'da qor atmosferasida ring quraman o'sha yerga O'zbekistonning eng zo'r boksyorlaridan bittasidan 2 minut kalta yeyman. Ha, faqat kurtkalarda emas, как положено, спортивный formada turasan. Ular endi unaqa anaqada kurtkalarda turadi, bo'ldi. Boksyor знаменитый bo'ladi. Kerak, ha, Bo'ldi. Bo'ldi, sizlar kommentariyada yozinglar, qaysi boksyor bilan men ringda ko'rishni xohlaysiz. 5 oringlar. 15 kun. Bo'ldi, 15 kundan keyin video chiqadi. Kundan keyin gaplashamiz. 15 kundan keyin Bolalaringga olamiz, aytasan, keyin video chiqadi. mejenga yig'adi, o'sha joyida qiladi, chiroyli qilib. Kelasizlarmi? Ha, расход endi o'zinglarda. Sharti bu. Hammaga rahmat, yaxshi bola YouTube kanalida bizlar bilan birga bo'lganinglar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, jigarlar, sizlarni yaxshi ko'raman. Ajoyib shu uchun rahmat.